Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Asrarul uzama, uluğlarının sırları deb nomlanadigan dersimizde, mana navbatdagisi, uluğlarımızın sırları. İslamımız tarihinde yaşayıp ötken uluğ ajdodlarımızın şahsiyetleri hakkındaki dersler. Ularni mana shu yuksaklikka, ulug'likka olib chiqqan sirlar haqida bahs qilamiz. Ko'pchilik yoshlarimiz bu ulug'larimizni ismlarinigina biladi. Ularning qilgan ishlari, ularning mehnatlari, ularda qoldirgan ulkan meroslaridan xabari yo'q. Bugungi suhbat qiladigan mavzuimiz Imom Jalil Abu Zakariyo Muhyiddin Sharaf An-Navaviy rahmatullohi alayhi haqida bo'ladi. Shofiyai Ash'ari İmam-ı Nevavi, bu kişi Şafii mezhabıda bo'lgan, Akide'de Eş'ari mektebede bo'lgan. İlim bilan meşgul bo'lgan Müslüman bor ki, onu uyda albatta İmam-ı Nevavi'ni bitta bo'lsa ham kitabı bor. İmam-ı Nevavi. İmam-ı Nevavi haqida söz açarkenimiz, birodarlar, Alloh taolaning qabuliyati qanday bo'lishligini ko'ramiz. Alloh bir bandadan onu qilayotgan amalini qabul qilganligini faqat o'zi biladi. Ama ulamalar aytadi, şu kabul qilayotganligining alomati bor, şu alomatlardan bittasi, odamlarning qalbida qabuliyat ochiladi. Odamlarning qalblaridan joy oladi. Odamlarning orasida bu insonlarning qilgan amallari yoyiladi. Ve odamlar bu kishidan olgan narsasidan foyda topadi. İmom Navaviy mana shunday bir Allohning valilaridan ediki, u kishining qilgan ishi o'zini asridagilarga ham foyda qilgan. Yeryüzüde tarqadı Müslümanlar arasında hazır ilk gün deyem fayda qilyapti birodarlar. İnşallah kıyamet geçe Müslümanlarga faydası tegadi. Demek Allah bir bandadan amallarını kabul qilayotganligining bitta alomati odamlarda qalbiga yol açılışlığı. Ahli ilimlerden köpçiligi muhaddislar arba'iniyat 40 talik hadisler majmuasını köp yazgan. Arba'ina hadisi nabaviyya Arba'ina hadisul Kudusiyya, juda ko'p ulamalar 40 tane hadislerde toplayıp yazışken. Peygamberimiz etkenler, kim benim ümmetim için 40 tane hadisi yad olsa, kıyamet günde şu ümmetimki şefaatim bulad degen. Şundan kep çıktı, ulamalar juda ko'p 40 tane hadisler cemlegen. Lekin İmam-ı Nevavi'ni hem, bana şu Arba'iniyatlarda uzun kıssası var, Arba'ina Nevavi'ye 40 tane hadisi var. Bu toplamda okumayan ahli ilim bulması gerek. Arba'ina Navaviyya Müslümanlar arasında şunga keng köp tarqadı ki, huddu başka Arba'iniyalar bo'lmagan edik. İmam Navaviyni mana şu kitabı birodarlar, bütün yeryüzü bo'ylab Müslümanlar da kolda tarqab ketdi. O kişinin mu'tabar kitoblarida yana bittasi Riyozi Solihin. Solihlarning bog'i, solihlarning gulshani. Her bitta Müslümanın uyida Kur'an bor, mushaf, yon boshida Arba'ina Navaviyya bor. Demek bu kişinin Allah-u Teala amalını kabul kıyanlığı bu dalil buladı. Buradalar bana şu talib ilimlerine tavsiyemiz İmam-ı Nevavi'nin bana şu Riyazı Salih'in kitabını okuyduk. Hama hadisler içinde sahih. Ve bir çırali bir tartıp bulan bablab koyulgen ki onda fikhge taluklik, akideye taluklik, ahir zaman Allah'ın taluklik, umuman siz bulan biz bilişimiz geri bugün ilimlerde hamması bab kılıp cahil koyulgen. Buradalar mana shuncha ilmda ummatga foydali qilib qoldirib ketganligi İmom Navaviyni ixlosiga, u kishini barakatiga dalolat qilmaydimi? İmom Navaviy kim edi? Suriyaning Xoronida Navo deb nomlanadigan shahar bor. İmom Navaviy mana shu joyda 631 hijriy yilda dunyoga keldi. Shuning uchun İmom Navaviy deb turib shu joyga nisbat qilindi. 19 yoshida Damashqqa ko'chib ketgunga qadar mana shu joyda yashab turdi. İmom Navaviy ilmga qattiq berilgan inson edi. O'zi haqida aytadi. Diqqat qilib turinglar, talib ilmlar. Diqqat qilib turinglar, kitob o'qiyotganlar. Diqqat qilib turinglar, universitetda meditsinani, arxitekturani, yurisprudensiyani o'qiyotganlar. Talib ilm qanaqa bo'lishligini. Alloh yorlaqagan, Alloh qo'llagan, ixlosli talib qanaqa bo'lishini ko'rib turinglar. O'zi haqida aytardi İmom Navaviy. Har kuni Şayxlarning şarh ve tasihdan ibaret 12 dersiga hazır bo'lardim. Vasitdan 2 ders, muhazzabdan 1 ders,
islohul mantiqdan bitta dars, lug'atdan bitta dars, tafsirdan bitta dars, usuli fiqhdan bitta dars, asmoi rijaldan bitta dars, usuli dindan bitta dars. Har kuni 12 ta darsda qatnashar edi. Kuniga 12 soat dars o'qib, 7 yil uzilmagan. 7 yil tinimsiz 12 soat har kuni dars. Bu qanaqa sabr, qanaqa toqat, qanaqa Allohni bir qo'llashligi. Biz kimlar haqida dars o'qiyotganimizni bir mulohaza qilib ko'raylik. Qariyalar qanaqa odamlar bo'lgan? O'shunchun ularda ismi tarixda qoldi-da. Qarang. Mana shu tartib bilan birodarlar 7 yil uzluksiz 12 soat darsda qatnashdi. Endi bundan tashqari Sihoh Sittani yod bilgan kishi. Nechta hadis bilasiz? So'rab ko'ring-da o'zingizdan. Yoddan. İmam Buxoriy, Muslim, Abu Dovud, Termiziy, Ibn Moja, Nasoiy, Sihoh Sittani yoddan bilgan. İmam Malikning Muvattosini yoddan bilgan. İmam Shofiyning Musnadini yoddan bilgan. İmam Ahmadning Musnadini yoddan bilgan. Ha bu ensiklopediya yo bu. Bu o'zi butun bir jamiyatul islomiya yo bu. Lekin 45 yil ömür ko'rgan bu kishi. Alloh umriga barakat bergan. 45 yil İmam Navaviyni qo'lida son sanoqsiz olimlar, hofiz Qur'onlar, boshliqlar ilm o'g'irganda. U kishining qo'lida juda ko'p kishilar faqih bo'lib tarbiya topdi. Yer yuzini turli qismidagi musulmonlar İmam Navaviyni kitoblaridan ulkan foyda olishdi va hozir ham olishyapti. Birodalar, u kishilar kitob o'qidi deganimizda bizga o'xshab bir qator kitobni o'qib qo'ymagan. Eshitib turing, kitobni qanday o'qiganligiga bitta so'zini misol qilamiz. Kamol al-Asfaviy o'zini Al-Badr nomli kitobida shunday deydi. İmam Navaviy Al-Vasit kitobini naql qilishida munozara qilindi. Al-Vasit Shofiy mazhabiga taalluqli kitob, Abu Hamid G'azzoliy yozgan buni. İmam G'azzoliy yozgan. Shu Al-Vasitni qanchalar bilasiz degan ma'noda munozara qilinganida İmam Navaviy aytdiki, "Sizlar men bilan Al-Vasitni munozara qilasizlarmi? Vallohi men uni 400 marta mutolaa qilganman." Bütün başlı Al-Vasit kitabını 400 metre okuyan eken. Biz 20 metre kitabda 1 metre okuyan bir tane okuyan biz mi? 30 metre kitabda 1 metre okuyan biz mi? Üçüncün akeler. Hum rical ve nahnu rical. Abu Hanifeyem, İmam Şafiyem, İmam Nevavilerem erkek kişi bakan biz mi erkek kişimiz? Ular hem ilimli bakan biz hem ilimliyimiz deyken de bu sözüyle okşa yaptı ilimli deyken de sözüyle. Şularda ham ilmiyler. Sizler, mana şu adamlarda ham ilmiyler var mı? İmam-ı Navaviy, birodarlar, Ash'ari akidasini uşagan, İmam-ı Shofiy mazhabini uşagan. Qozi al-Quzol Badriddin jamoadan rivoyat qilinadi. İmam-ı Navaviyni uyqusi haqida so'radi. Qachon uxlaysiz? Qancha uxlaysiz? İmam-ı Navaviy aytadi, agar kitob o'qiyotgan bo'lsam, uyqu yengishni boshlagan bo'lsa, kitobga shunday suyanib turib, orqada toshaga suyab qo'ygan kitoblarga shunday suyanib, ko'zimni ozgina yumamanda, shu o'zi kifoya qiladi dedi. İmam Navaviyni uyi Ravohiya madrasasidagi bir kichkina hujra edi. Bu Damashqda Ummaviylarning jamiyasiga yopishtirib qurilgan bir jami edi. Mana shu joyda istiqomat qilgan. U kishi bitta xonada yashagan kichkinagina xona shunaqa kitoblar bilan to'lgan, tashchalarda ham, ana shu stolining ustida ham, yerda ham kitoblar shunday to'ldirib turardiki, tinimsiz kitob o'qirdi bu kishi. Agar xonasiga biror odam ziyorat qilgani kirsa, yerdagi kitoblarni surib turishlik kerak edi o'tirishlik uchun. Shu darajada kitob bilan mashg'ul edi u kishi. Imom Navaviy uylanmagandi birodarlar. Ammo u kishi o'zidan keyin farzand qoldirmagani bilan o'zidan keyin mana shunday bir ulkan ilmni qoldirdiki, u sabablik bu ulug' shayxning ismi hali hanuz hurmat bilan zikr qilinadi musulmonlarning tilida va qiyomatgacha inshaalloh zikr qilinadi. Imom Navaviyning kitoblaridan eng katta ta'lifotlaridan Al-Alim kitobi, Majmu' kitobi, Sheroziyning Sharhul Muhazzabi, Ravzatut Tolibin, Minhajut Tolibin, İmam Muslim'nin sahihi yazılgan şarh, en zor şarh bana şu buladı. Sahih-i Muslim'e yazılgan şarh. Bostanul Arifin, Tibyan fi adabi hamaletil Kur'an, İmam-ı Şafii'nin manakibleri, Erbauna Nevaviye, Riyaz-ı Salihin, Azkar. Eğer bu kişinin
yozgan kitoblarni hammasini bittadan atana aytib chiqamiz desak, birodarlar, bitta darsimiz kifoya qilmaydi. Mana shu Al-Azkor kitobi haqida aytadi, zikrlar, duolar. O'zini dindor sanagan kishi bu kitobdan behojat bo'lmaydi deb aytardi. Ya'ni kunda o'qiladigan duolar, zikrlar, virdlar. Bu kitoblarni bari birodarlar. Imom Navoiy o'zini qo'li bilan yozgan daftarlardan mingtasini o'chirishga buyurgandan keyin qolganlari shuncha. Mingta daftari bo'lgan katta-katta daftari yozgan narsalarni o'chirishga buyurgan ekan. Nima uchun? Nima uchun? Mana shu vazifani bajargan Imom Navoiyni shu buyrug'ini bajargan Ibn Attor aytadi. Imomni buyrug'iga xilof qilmasdan daftarlarni o'chirdim, mingta daftarini. Ammo qalbim hasrat alamda qoldi deydi. Nima uchun o'chirgan edi? Imomi Navoiyni nazarida puxta bo'lmagan edi. U kishini nazarida kamchiligi bor narsalar edi. Mingta daftarni yozishni o'ylab ko'ring birodar. Mingta daftar birodarlar. Shuning uchun o'zimizni ustun qo'yayotganda, o'zimizni bilimli sanayotganda bularning kimligini ko'rib qo'yaylik. Kimlar bilan o'zimizni tenglayotganimizni bilib qo'yaylik. Endi Imom Navoiyni ilmi qanchalar yuksakligini tasavvur qiling va mana shu ilmni daftarga tushirishlikka ketgan vaqtini qanchaligini bir fikr qilib ko'ring. Imom Navoiyning kitoblari hadis, fiqh va boshqa ilmlar ustida edi. Alloh taolo u kishini kitoblariga g'ayrioddiy qabul ato etdi. Imom Navoiy uylanmagan edi va mana shu narsa shuncha ilmni o'qib o'rgatishligiga yordamchi bo'ldi. Ha, o'zi uylanishlik kerak, payg'ambarimizning sunnati, tavozun bo'lish kerak, lekin bu kishi uylanmagan ekan. Ammo uylanmaganiga yarasha birodarlar, farzand zurriyot qoldirmaganiga yarasha shunaqa ilm qoldiribdiki, mana shu paytgacha nima qilyapmiz? Ismini yaxshilik bilan zikr qilib kelyapmiz. 1000 yil bo'pti salkam bu kishining o'tganiga. Yeyish ichishiga ham qattiq e'tibor qilmas edi bu kishi. Faqir edi. Hech qachon ikki xil ovqatda o'tirib bir marta yegan emas. Go'shtni bir oyda bir tanovul qilar edi. Hayoti ilm uchun edi. Boshqa narsa uchun ovora bo'lganida mana shuncha ilmga ega bo'lib qoldirib ketgan bo'larmidi? Yo'q. Bir kunda bir mahal ovqatlanar edi. Xuftondan keyin. Ichadigan bir ichimligi bo'lsa, subhdan keyin ichar edi. Boshqa payt kitob, kitob, kitob. Onasi xoronning anjiridan yoki uyda pishirilgan biror narsani yuborsa, shu kuni valima bo'lib ketar edi. Ozgina pishiriq kelsa, shu kuni bayram bo'lib ketar edi. Imom Navoiyning yashaydigan joyi madrasani burchagidagi bitta hujra deb aytdik. Aytadiki, 2 yil hujramda yonboshlab yotmadim deydi. Kitob o'qiyotganda uyqu kelib kelsa, shunday ko'zini yumib turib, shunday kallasini qo'yardi kitob ustiga, 5 minutmi 10 minut uxlardi, turardi, shu narsa yana kitobini o'qib ketaverardi. Shuning uchun o'zini ishtihodli, g'ayratli degan ilm talabidagi ukalarimiz bir taqqoslab qo'yaylik. Yerga tushaylikini ekan. Ha, ehtimol tengi tushlarimiz ichida zo'r o'qigandirmiz, tengi tushlarimiz ichida zo'r qoradirmiz, lekin ko'rib qo'yaylik. Biz mashinalarga taqqoslaylik o'zimizni. Inekin kibrga berilmaymiz. Mana shunday oddiy faqirona kun kechirishi bilan Damashqdagi Darul Hadisul Ashrofiyaning raisi martabasiga yetdi. Imom Navoiy o'zini asrini eng ko'zga ko'ringan ulamolaridan, shayxlardan 20-tasida ta'lim oldi, turli ilmlardan. Ulardan faqatgina ilm o'rganmadi, quruq ruhoniyatni, xulqni, odobni o'rgandi. Hanbali olimlaridan Abu Abdulloh ibn Abil Fath aytadi, bir kecha Damashq jome masjidida edim. Shayx qorong'ida bir ustunda oldi turib namoz o'qirdi. Yaqinrog'iga keldimda qaysi oyatlarni o'qiyapti kim deb quloq solsam, astagfirullah, vaqifuhum innahum mas'ulun oyatini o'qirdi. Ya'ni Alloh taolo qiyomat kunida kofirlarni farishtalarga aytadi, to'xtatib turinglar. Albatta ular hali so'ralguvchidirlar. Dunyoda qilgan ishlari haqida albatta so'roq-savol bo'lmasdan turib do'zaxga irg'itilmaydi ular. Shu oyatni tong otguncha takrorladi. Vaqifuhum innahum mas'ulun. Imom Navoiy o'sha umrini avvalida tabobat ilmiga qiziqib qoldi. Tib ilmini o'rganmoqchi bo'ldi-da, Ibn Sinoning Al-Qonun degan kitobini olib kelib, tibni o'rganmoqchi bo'ldi. Aytadi, shu kitobni olib kelib qo'yishligim bilan parishon xotirlik kallamga kirdi. Biror narsani qilishga qodir bo'lmay qoldim. Sababi haqida o'ylana boshladim, Alloh taolo qalbimga ilhom berdi. Mana shu tabobatga kirishganligingdan degan ilhom keldi.
Sonra şu kitabı da alıp sattım. Tabobatga tegishli bo'lgan boshqa narsalarni yo'q qildim, yana Alloh taolo qalbimga nurni qaytarib berdi dedi. Imom Navoiy tabobatga kirdi, Alloh taolo olib qo'ydi bu yerga holatni. Ya'ni nima qil diniy ilmini o'qiy degandek. Sinovlar. Ulug' insonlarni ulug'ligini bildiradigan ishlardan bittasi ularga sinov kelsa, ularga imtihon kelsa, mana shu sinov imtihonlarda taslim bo'lmaydi, sobit turadi o'zini manhajida. İzz ibn Abdissalamni sultonlarga qilgan va'zi, ularni munkardan qaytarganligini eshitdik, qanday bo'lganligini. Imom Navoiyga ham ana shu zamonidagi mamluklardan bo'lgan podshoh Zohir Beybars tomonidan sinov keldi. Imom Navoiy bu sinovdan chiroyli suratda o'tdi. Zohir Beybars Misr yerining sultoni, yana Shomning bir qismiga sulton xalqdan oladigan soliqiga qo'shimcha ziyoda soliqni olishi haqida hukm chiqardi. Atrofidagi ulamolardan, mashoyixlardan hukmiga imzo oldi. Ya'ni ular fatvo berishdi. Imom Navoiyga olib kelgan paytda Imom Navoiy qo'l qo'ymadi, imzo chekmadi. Sultonni oldiga chaqirishdi. Sulton so'radi: "Bu hukmni hamma ulamolar qabul qilib imzo chekishi berdi. Siz nima imzo chekmadingiz?" dedi. Imom Navoiy aytdi: "Botil fatvo berishdi sizga. Odamlardan ortiqcha molni olishga haqqingiz yo'q" dedi. Sulton: "Nimaga? Axir men uni davlat ishi uchun ishlataman u. Haqiqatan hali salchilar bilan bo'layotgan urushlar bor, hali futuhotlar bor. Shunga ishlatishlikka haqqi bor." Imom Navoiy aytdi: "Ha, qo'shimcha molni olishlikka haqqingiz bor, faqat sharti bor" dedi. "Nima u sharti?" Qani sultonga gapiryapti, podshoga gapiryapti. Birinchidan, baytul molni ichidagi hamma pul ishlatib tugatasiz. Baytul molda pul qolmagan bo'lishi kerak. Ikkinchi sharti. Siz o'zingiz, ayollaringiz, joriyalaringiz, mamluklaringiz, amirlaringiz haqiqlardan oshchasini olgansizlar baytul moldan. Shu baytul moldan olgan oshcha pulni qaytarib qo'yasizlar, shundan keyin odamlardan ziyoda mol olsanglar bo'ladi dedi. Ya'ni o'zingiz va atrofingizdagilar huzur halovatda kengchiligida turib, boshqalardan oshcha molni olishlikka haqqingiz yo'q dedi. Imom Navoiy mana shu haq so'zni sulton deb etiga shart-shart aytdi, keyin majlisdan chiqib ketdi. Sulton Beybars aytdi: "Bu odammi?" dedi. "Bu faqihni. Mansabidan olinglar, maoshini ham bermay qo'yinglar" dedi. Do'da odamlar: "Ha, bu kishining shunaqa mansabi yo'q, ina bizdan maosh ham olmaydi bu odam" dedi. Beybars: "Tirishligini mi bo'ladi?" dedi. "Otasi yuborilgan narsa bilan tirishlik qiladi" dedi. U kishining tirishligi bir mahal ovqat yeradi. Bir mahal ichadigan ichimligini ichardi, boshqa payt kitobi bilan dedi. Dunyoga bog'lanadigan hech narsasi yo'qdi birodarlar. U kishining shogirdi Abul Abbos ibn Faroh aytadi: "Shayx Muhyiddin Imom Navoiy 3 ta ulkan martabaga erishdi. Agar ana shu 3 ta martabadan bittasi bitta odamda bo'ladigan bo'lsa, odamlar atrof ofoqdan kelib uni ziyorat qiladigan odam bo'lar edi." Nima edi 3 ta martaba? Ilm va uning vazifalarini qoyim qildi. Ilmni haqqini ado qildi. O'rganishda ham, o'rgatishda ham. Ikkinchi martabasi dunyodan zohid behojat bo'ldi. Qani oddiy kiyingan, oddiy ovqat yegan. Uchinchisi amri ma'ruf nahi munkarni qoyim qildi dedi. Imom Navoiy o'ta haybatli, vaqorli inson edi. U kishidan odamlar haybatlanishar edi. Abu Zakariya Muhyiddin Sharaf ibn Mari an-Navoiyning ilmi xabari atrof-ofoqqa tarqadi. Ahli ilmlardan katta bir jamoa ham qila olmaydigan ishni Imom Navoiy yolg'iz o'zi qildi. O'zidan keyin ulkan ilmiy merosni qoldirdi. 45 yoshga kirib vafot etdi. Ammo mana shu 45 yil Alloh taolo barakotli qilgan yillar edi. Agar yozib ketgan kitoblarini sanab o'tadigan bo'lsak, bitta dars yetmaydi deyapmiz. O'chirib tashlagan daftarlari 1000 ta daftar bo'lsa, u kishining ilmi faqatgina o'zini asridagi musulmonlargagina emas, shu kunimizdagi musulmonlarga ham ulkan foydasi tegdi va inshaalloh qiyomatgacha keladigan musulmonlarga foydasi tegadi. Alloh azza va jalla Abu Zakariya Muhyiddin an-Navoiyni rahmat qilsin. Siz bilan bizni u ulug' zot bilan birga
Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in meclisinde Firdevs-ül A'la'da cemleyen basın. Akulu kavli hada ve estağfirullah li ve lekum. Esselamu aleyküm ve rahmet.